Bu vatanga bayram toylar yarashadi. Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz, barchaga xayrli kun. Xudo xolasa bugun to'yni bomba qilamiz. Sababi barchaning sog'ingan va kutgan qo'shig'i biz premyera qildik. Bolalikka qaytgim keladi. Yoshligimga qaytgim keladi. Xudo xolasa shu qo'shig'imiz bilan bomba qilamiz. Sababi kuyov bolani o'zlari ham xuddi xolos qilgan. Barchaga omad bizni kuzatib turgan aytgan keladi. Ey voh!